Mana bugun azizlar sizlarga telefonning xotirasi to'lib qolsa-ga, o'shani bo'shatishni yo'lini o'rgatmoqchiman. Mana murakkab tekshirib olamiz. Xotiramanki 8 GB joy 6.56 GB ishlatilgan. Hozir shuni chiqamitiramiz. Chiqamiz. Ilovalar boshqaruviga kiramiz. Bu yerdan barcha ilovalarga kirib, yerdan mana katta-katta ilovalarni xotira kechni tozalashni bosib, ma'lumotlarni tozalashni bosamiz, qilamiz. Keyin mana bu. Yo'q. Keyin mana fayllarni kechni tozalab, ma'lumotlarni tozalaymiz. Keyin Google Go xotira kechni tozalash ma'lumotlarni tozalash okey. Keyin keyin Google Go'da 7 MB chatga ketdi. Ularni kechlarini tozalab chiqamiz. Endi qaraymiz. Bu 82% tamamki 81% bo'pti. 8.56 edi, 6.56 edi. 6.50 bo'pti.